tarmoqlar orqali sizlarga juda yaxshi tanish bo'lgan doktor ischanov bilan bo'ldi endi yig'lab o'zini ruhan tushirishga umuman hojat yo'q ijtimoiy tarmoqlarda doktor ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori hammaga salom deganimni sababi bu bugungi mavzu ko'proq erkaklarga va o'zini erkagi bor bo'lgan ayollarga tegishli yigitlarni erkaklarni erkaklik qobiliyatiga qarashli bo'lgan tibbiy tomonlama sizlarni o'zlaringizni bizni kanalimizdagi video lavhalarni turli xil kommentariyalarga yo'llagan mana savollaringizni man ayni erkaklarni erkakligiga bog'liq savollarni to'plab kelayotgandim endi shularga bir lavha qilib man sizlarga tibbiyotdan isbotdan o'tgan javoblarni bersam va bitta ikkita odammi deb bir nechta mingta yigitlarimiz bu videoni ko'rib o'zlarini hayotiga kerakli bo'lgan tibbiy savodxonlikni chiqarib olsa bo'lmasam savollarga javob berishni boshladim bu yerda savol erkakni erkaklik urug'ini sifati nimalarga ko'proq bog'liq degan birinchi navbatda bu erkakni urug' suyuqligini ichida joylashgan sperma hujayralarini harakatchanligiga aktiv holatda to'g'riga yuraverishiga shu to'g'riga ayolingizni ichida joylashgan tuxum hujayrani topib borib sсвиданиеga chaqirib unga gul berib o'sha joyda sevish kerakda uni orangizda ko'pchilikda tushuncha bor man erimniki sakson sakkiz foiz chiqdi spermogrammasi ayb manda deb yo'q unaqa bo'lavermaydi umumiy harakatchanlik degan bu bitta joyda o'tirib ham hujayralar liq mashrab deb qimirlab o'tiraversa sakson sakkiz foizi bitta joyda mana bu spermatozoidlar sakson sakkiz foiz chiqadi spermagrammada demak deyarli sakson sakkiz foizi qimirlayapti lekin ularni bitta joyda qimir qimir qilib yotgani bor to'g'riga tepaga harakat qilayotganlari bor mana qarang tepaga harakat qilb bitta joyda turib bitta joyda turib ham tepaga qarab yurganlar ham umumiy sakson sakkiz foiz aytiladi lekin bir tomonga qarab to'g'riga qarab yuradigani bular aktivni подвижный deyiladi ayni mana shular ayolni urug'lantirishga qodir sperma hujayralari bo'ladi demak orqaga qaytayotgani yonboshga ketayotganlari ham foizga ilib ketadi va ular umumiy foizga ahamiyati yo'q bo'lgan foizga kiritiladi bu spermatozoidlarni urug'lantirishga rı qodir sifat yuqori deishga o'rin yo'q chunki ular bitta joyda turadigan harakatchanligi общий подвижность umumiy harakatchanlik Bu yoqqa ham ketaveradi bu yoqqa ham ketaveradi bu yoqqa ham ketaveradi erkaklarni spermatozoidlarni jamiki hammasini orasidan to'g'rg'a oldinga qarab yuradigani ayol hujayrani svidaniyaga chaqiraman deb to'g'rg'a ketadigan a kategoriya aktvniи mana shularni foizi juda yam muhim va bularni barchasi urug'lantirishga qodir bo'lgan shaklga ega bo'lishi kerak bularga esa albatta o'z o'rnida sog'lom moyaklar kerak sog'lom moyaklarda urug' hujayralari shakllanishi kerak urug' hujayralari shakllanib qo'shimcha erkakka moyagini qo'shimchalarida ham boshqacha shakllarga kirishi kerak yetilgan urug' hujayralari erkakka tuxumlaridan ya'ni moyaklaridan tepaga ko'tarilish uchun yo'llari ravon keng bo'lishi kerak urug' yo'li kanallari deyiladi demak kanallarni o'tkazuvchanligini tekshirish kerak oldinga kimdadir masalan bepushtlik bo'lib turgan bo'lsa kimdadir nol foiz bo'lib qolgan bo'lsa urologga borsangiz ha bu varikaii operatsiya qilamiz deb darrov sizni soqqangizni olish uchun operatsiya stoliga yotqizmasligi kerak bunday holatlarda birinchi navbatda sizni moyaklaringizdan yetilib chiqadigan sperma hujayralari yuradigan kanali urug'i tashqariga olib chiqadigan kanalni oldiniga tekshirish kerak agar bu kanal ko'rinmasa yo'q bo'lsa yopishgan bo'lsa uni davolashga ko'proq e'tibor qaratish kerak ya'ni darrov bu sizni nol foiz bo'lganingiz yoki bir ikki foizga tushib qolgani vaikateliga bog'liq deb charta varikatelini olib tashlagani bilan mana bu yo'l agar ochilmasa yopiq bo'lsa befoyda operatsiya qilib qaytaga uni asoratlariga qolib ketasiz buni biladigan urug'ni kanali bor yoki yo'qligini biladigan oddiy uzini bir turi ekstra ekstraтестикулярная sоnografiya mashonki deb aytiladi bu degani uzini o'zi üz ichidagi apparatni qobiliyatlari bor uni o'zgartirib kanallariga joylashtirib zamonaviy uzi apparati sizni moyagingizdagi urug'ni yuradigan kanalini ko'rib berishi mumkin u kanalni ko'rmasdan oldin varikasellini operatsiya qilib foizni ko'taraman deyishga shoshilmaslik kerak keyingi savol qanday kasalliklar erkaklarni ko'proq bepusht bo'lishiga bepushtlik kelib qolishiga sabab bo'ladi doktor degan birinchi navbatda bu kasalliklarni judayam ko'pligi borligini aytib o'taman lekin urologiya bo'yicha erkaklarni ikkilamchi kasallikni oqibatida bepusht qilib qo'yadigan quyidagi ko'proq masalalar sabab bo'ladi prostata bezini moyakni quvuqni uretrani siydik chiqarish naylarini yallig'lanishi natijasida vaqtida davolamaslik oqibatida ikkinchisi hamma narsa joyidayu moyakda ishlab chiqarilayotgan urug' hujayralari tashqariga chiqmay qolishi bu urug' kanalini yopilib qolishi yallig'lanish natijasida yoki boshqa travmalar masalan velik haydab ketayotgandengiz ramasiga tanqa urib oldingiz ikkala tomon ham jarohat olishi mumkin bunday vaziyatlarda ham urug' kanali dars ketib ezilib yo'qolib ketishi mumkin so'rilib yoki shu joyi yopilib qolishi mumkin natijada sizda yana bepushtlik kelib qoladi keyingisi gormonal buzilishlar erkak semirib ketsa kam harakat bo'lsa yetarli ovqatlanmasa aktiv sport bilan shug'ullanmasa organizmdagi sperma ishlab chiqarishga qaratilgan quvvat pasayib ketadi bu esa ikkilamchi bepushtlikka olib keladi keyingisi psixoseksual buzilish erkak farzandli bo'lmaganligi uchun o'zini o'ylanib o'qqa cho'qqa urib asab tomonlama chuqur holatga tushib qolishi ya'ni nevroz stress holatlarga bular ham ancha sperma hujayralarini sifatini pasayib ketishiga yoki umuman yo'qolib ketishiga sabab bo'lishi mumkin ana bulardan keyin oxirgi o'rinda vарикозный расширение вен mashonki ya'ni vaikaeli yuqoridagi hech biri sizda yo'qligiga ishonch hosil qilganingizdan keyin umuman yallig'lanishlar yo'q davolandingiz cчеткий kanal ko'rindi boyagi ekstra testikulyar ekstrauzi sanografiyada urug' kanallari urug' yuradigan sperma chiqadigan kanallar bor ekan joyida ekan ana undan keyin varikaselini uchinchi darajasi bo'ladigan bo'lsa operatsiya qildirib ko'rsangiz bo'ladi birinchi ikkinchi darajadagi varikatililarni darrov operatsiya qilish umuman xatolik operatsiya tig'dekkisish moyakni kesish moyak yonlari venalarini kesish bu hammayaga ham judayam zo'r ma'qul deb operatsiyadan keyin asorati yo'q deb hech kim garantiya berolmaydi shu ishingizni o'zi bilan ham shu joydagi boshqa bir a'zolaringiz ya'ni kanallar yopilib qolishi mumkin demak operatsiyani yaxshi tomonlari yomon tomonlari yomon tomonlari operatsiyani yaxshi tomonlaridan ko'proq bo'ladi bu operatsiyani qanchalik mahorat bilan qila biladigan va ayni shu kerakmi yoki kerak emasmi aniq tashxisni qo'yib keyin bosiladigan qadamga bog'liq keyingi savol erkakni urug' yuradigan urug' chiqaradigan kanallarni ya'ni mayakki o'zidagi kanalni yopilib qolishiga doktor nimalar ko'proq sabab bo'ladi urug' kanalini yopilib qolishiga ko'pincha mana shu joy jarohat olinishi natijasida oddiy tilda ushib мягких ткани deb aytiladi mana shu moyak sohangizi teparoq qismlarini kaptok bilan zarba yesangiz kimdir tepsa qaydandir yiqilib shu joyga udar bo'lsa bularni natijasida urug' kanali yopilib qolishi mumkin chunki jarohat olgan joyda har doim yallig'lanish bo'ladi yallig'lanish bo'lgan joyda xuddi ayollarni bachadon trubalari spayka bo'lib yopishib qolgani kabi salpbingit salbingit salbingit bo'lib yuraveradi ured, yuraveradida qarabsizki yopishib qoladi sizlarda ham erkaklarda ham bizlarda ham agar yallig'lanish bo'lib yuraversa yuraversa yoki bitta jarohat olsangiz yopishib qolishi mumkinda ichkaridagi kanal keyin urug' chiqmay qolib sizda bepushtlik bo'lishi mumkin ana shu yopilib qolishiga qarab bir nechta barobar urug' sifati kamayib ketishi mumkin yaxshi yeb ichadi hamma narsa joyida erkakga gap yo'q ko'rinishi ham joyida jinsiy aloqasi ham normal holatda faqat negadir sperma sifati besh foiz o'n foiz juda yham kamayib ketgan shu holatlarda foiz bormi ko'proq foizni juda ham katta pasayib ketgan edi hattoki nol foiz bo'lib qolgan paytlarda ham kanalni urug' kanalni o'tkazuvchanligi bormi yoki yo'qmi shunga konkret ishonch hosil qilish kerak ana undan keyin qandaydir operatsiyani o'ylab ko'rish kerak agar yopilib qolgan bo'lsa albatta reконsтрукtivный mana shu kanalni ochadigan urologik kichik -ki -ki operatsiyalar -ki -ki bor shularni ochibyuborish kerakd qarang olib tashlaganingiz bilan bu joy ochilmagan bo'lsa foydasi yo'q kuchli kuchli analizlarini erkaklarga nol foiz bo'libdi deb tekshirtirib beradiku ular shunaqa holatlar bo'ladiki aqlliroq vrachga tushsa kanalni tekshirib ko'radi tug'ma jinsiy suyuqlik chiqadigan urug' chiqadigan kanal yopiq bu bilan birgalikda lekin jinsiy aloqa bo'lganda suyuqlik chiqadi u prostata bezini ishlab chiqargan spermani suyuqlik qismi chiqaveradi asosiy ichkaridan chiqadigan urug' hujayralari chiqmaydiku spermasi yo'qligi bor lekin ichida nol foiz ayni shu holatlarda tug'ma kanalini yopilib qolganligi tug'ma kanalini yo'qligi sabab bo'lib kanal ochilgandan keyin erkaklar farzandli bo'lib ketgan vaziyatlar juda yam ko'p <coughs> va operatsiya qilish shartmi umuman tuzalmaydimi dori darmon bilan degan do'stlar bu hayotda operatsiya qildirish biron bir a'zoni u qochib ketmaydi ayni sizda uchinchi daraja bo'lib varikatiida mana shu moyaklaringizni vena qon tomiri ushlaganingizda qattiq tugun bo'lib og'rib chidov bermasdan tursa ko'kimtir tomirlar ko'p bo'lib ketgan mana shu ushlab ko'rganingizda tuguncha hosil bo'lgan bu bo'lsa bularni operatsiya qilib yuborgan ma'qul lekin birinchi darajasi ko'zga ko'rinmaydi faqat terlab yuradi va ozgina simillovchi moyakda og'riqlar bo'lib yurishi mumkin ikkinchi darajasida də, shundoq qarab turganingizda sekin ko'k tomir bo'lishi mumkin bu endi varikasiiligidan yuz foiz darak bermaydi uni klinik belgilari bor haqiqatdan sizga mana shu narsa juda qattiq xalaqit berayotgan bo'lsa xohlasangiz operatsiya qildiring agar siz davolanib ko'raman desangiz iloji boricha tabobat olami bilan ibn sino bobomiz yoqtirgan o'simliklar bilan massajlar bilan fizioterapiyalar bilan davolashga urinib ko'rsangiz o'zingizni azalingiz o'zizda qolgani yaxshiku uni kesib olib tashlayverish shart emas uni ham asoratlari bor haqqoniy sizga mani o'zimni do'stona maslahatim varikatellini birinchi ikkinchi darajasida butun dunyo professorlari kitobga kiritib qo'ygan doktorlar birinchi ikkinchi daraja varikatellini oldiniga dori darmon bilan davolashga urining ana unda ham o'xshat olmasangiz keyin operatsiyani muhokama qilib ko'ring uchinchi darajasi bo'lsa iloji boricha operatsiya tezroq qilib boring o'zimiz praktika bilan birgalikda mana shu kitobni chambarchas qilib sizga informatsiyani yetkazib bermoqdaman